Alaykum assalom rahmatulloh, hammanglar xush kelibsizlar. Efir ochgan ekan, yaxshi bo'pti. Biroz suhbatlashib o'tiramiz shekilli, iymonlashib. Muhammadjon nomli bir birodar tashlagan ekan, gruppaga rasmlar tashlagan ekan. Nihoyatda ta'sirlandim, hayron qoldim. Nahotki Qur'on oyatlari birinchi o'ringa qo'yilmasa, nahotki ularga amal qilinmasa, nahotki bir dona rivoyat Allohning o'nlab oyatlarini bekor qilib, nahotki Janob Rasulullohni tirikligida hayotida musulmon oilalarda hukm qilishda tatbiq qilgan sunnatlari rioya qilinmasa, nahotki Hazrat Umarni o'zidan avvalgi xalifalik davrida amalga oshirilgan adolatli hukmlari qabul qilinmasada, bitta Hazrat Umardan shunaqa bo'lgan degan so'z bilan hamma narsasi yo'qqa chiqib ketsa, men hayron qoldim, sig'dirolmadim. Domlajon, to'g'ri aytyapsiz. Biz ham o'qib sig'dira olmadik. Endi bu kishi menimcha Qur'on oyatlaridan ko'ra qaysidir hadisga qattiq ishonibdilar. Allohning hukmi turganda albatta bu rivoyatlar ikkinchi darajali bo'lsa kerak. Turli mazhablarda bir ixtiloflar borda. Biri aytadi, Qur'on bilan nasx qilsa bo'ladi, ya'ni bir oyat boshqasini hukmini to'xtatib yuboradi desa, ba'zilar hadis ham Qur'onni shunaqa nasx qilib yuboradi deydigan darajadagilar bor, boshqa bor. Lekin hech bir mazhabda men ko'rmaganman, hech bir usulda ko'rmaganman. Sahobaning fatvosi Qur'onni ham, sunnatni ham nasx qilib, hukmini to'xtatib, unga qarshi hukm sifatida olinadi degan qoidani ko'rmaganman. Lekin mana shu bugungi mavzuda, taloq mavzusida hayron qoldim. Bu usul qayerdan kelib chiqdi? Allohning so'zlari, Rasulullohning sunnati to'xtatilyapti-da, sahobani fatvosi bilan unga qarshi hukm chiqarilyapti. Ya bu usul qayerda yozilgan ekan? Hayron qolyapman. O'zlarining usuliga qarshi ham faoliyat olib boraverarmikin bular? Alloh qo'rqisi yo'qmikin? Men o'zimga sig'dirolmadim, hayron qoldim. Domlajon, sizni gapingizga maylimi men bitta qo'shimcha aytsam? Albatta, yaxshi bo'ladi, xursand bo'laman. Hud surasi 1-oyatda Qur'on muhkam va mutashabbih oyatlardan iborat, ya'ni hukm beruvchi va izohlovchi oyatlardan iborat deydi. Zumar surasi 3-oyatda, Oli Imron 7-oyatda aytadiki, ikkitalik oyatda, eng kamida bitta oyatda ikkita oyat bor izoh beruvchi. Endi bitta hadis bilan bitta oyatni nasx qildi degan gap, bu bitta oyat emas. Demak, bu oyatga izoh beruvchi nechtalab oyatlari nasx bo'lib ketishi mumkin. Bundan qo'rqish kerak. Bu gapni aytishdan oldin juda qattiq o'ylash kerak. O'sha nasx haqidagi kelgan oyatda ham Alloh taolo menimcha Qur'ondan oldingi kitoblarda kelgan oyatlar Qur'onda batafsil keldi. Ularni biz nasx qildik, uni o'rniga Qur'onni berdik ma'nosida keladi. Shuning uchun nasx bo'ldi deganda bitta hadis bilan yoki rivoyat bilan bitta oyat nasx bo'ldi degan, bitta oyat unga tegishli bo'lgan, aloqador bo'lgan nechta oyatlar nasx bo'lib ketadi. Shuning uchun bu masalada gapirishdan oldin ancha o'ylash kerak. Bu meni fikrim, chunki Alloh taolo Qur'onda faqat bitta oyat deyilmadi, hukm beruvchi va unga izoh beruvchi eng kamida ikkita oyat bor deyishdi. Biz buni o'zimiz ham ko'rdik. Haqiqatan bitta masalada oyatlarni jamlagan paytida Qur'onning hukmi nasx bo'lib ketadi bunda. O'shaning uchun meni fikrimcha bu gapni gapirishdan oldin ancha o'ylash kerak. Allohga yolg'onchi bo'lib qolish mumkin. Katta gunoh hisoblanadi bu. Bu meni fikrim, domlajon. To'g'ri aytyapsiz, to'ppa-to'g'ri. Juda ehtiyot bo'lish kerak. Hatto Alloh taolo payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'ziga xitoban ham Qur'onda shoshqaloqlik qilmaslik kerakligini buyurgan.
toki aloqador oyatlarning tamomiy hukmi nozil qilib bo'lgungacha hukm berishga shoshqaloq qilmaslik buyurgan. Hozirda esa islomdan hukm berish, dindan hukm berishda Qur'on umuman asos qilib olinmayapti. Hatto sunnatga ham o'zlari sunnat deydi. Sunnatga ham e'tibor bermayapti-da. Payg'ambar alayhisolamning vafotidan keyin uzoq yillar o'tib qabul qilingan Qur'on sunnatga zid bo'lgan fatvoni asos qilib olyapti. Hozirda bitta muammo borda. Payg'ambar alayhissalomning davridagi musulmonlar islomga aqli bilan, ongi bilan, tafakkuri bilan Qur'onni eshitib, tushunib, u haqida fikr yuritib, mana shu asl bo'lgan. Ya'ni Qur'onni eshitgan, unga tan bergan, uni tan olgan va musulmon bo'lganda, Payg'ambar alayhissalomning shaxsini ko'rib, faqat shaxsiga ergashib musulmon bo'lmagan. Chunki Qur'on nozil bo'lishidan avval ham o'sha payg'ambarimiz payg'ambar bo'lishidan avval ham bor edi. Tarixiy voqealar aytadi, 40 yoshigacha payg'ambar bo'lmagan. Nima uchun hech kim payg'ambarimizga iymon keltirmagan? Bu yerda iymon payg'ambarning shaxsiga emas, u kishi olib kelgan Qur'onga. Ya'ni Muhammad alayhisolamning payg'ambarligiga Qur'on asosida biz iymon keltiramiz. Yani Qur'onda payg'ambarimizni Muhammad alayhisolamni payg'ambar deyapti. Shuning uchun iymon keltiryapmiz. Va Allohga ham, ya'ni sahobalar davrida Allohni ham Qur'on orqali tanigan, dinni ham, payg'ambarlik vazifasini ham, musulmonlik vazifasini hamma narsani ya'ni Qur'on orqali o'rganib, eshitib, o'qib musulmon bo'lgan. Hozirchi unaqa emas. Hozirgi musulmonlar o'zini musulmon oilada topyapti. Musulmon muhitda topib qolyapti. O'zidan musulmon, o'zini musulmon holatda topib olyapti. Musulmon bo'lish uchun nima qilish kerak edi? Buni izlanmayapti, o'ylanmayapti. O'zini tasavvur qilmayapti. Hozir men nasroniy oilada tug'ilib, nasroniy muhitda katta bo'lsam, ana shunda ham o'zimni nasroniy oilada, nasroniy muhitda bir yurtda topib olsam, demak nasroniy bo'yicha ota-bobamning dinida, an'anaviy dinda ketaverarmidim deb ko'rish kerak. Yoki nima uchun men nasroniyman? Qani nasroniylikning tamal, asos bo'lgan kitobi nima? Injil ekan. Xo'p, o'qib ko'rchi? O'qib ko'rarman. Hozirgi nasroniylar asli o'zi qo'lidagi iymon keltirgan Injilni o'qimaganligi uchun ular haqni topa olmayapti, Qur'onni haqligini tan ola olmayapti. Chunki o'zi iymon keltirgan kitobga qiziqmaydi. Shuning uchun qaysi oilada tug'ilgan bo'lsa, buddist oilada tug'ilgan bo'lsa, aql yuritmagan, izlanmagani uchun buddist bo'lib o'lib ketyapti, xristian, yahudi bo'lib, an'anaviy dinda ota-bobolarining orqali o'zgarib, buzilib, qo'shilib, tamoman Allohning dinidan farqli bir, lekin islom nomi bilan singdirilgan an'anaviy klassik diniy muhitda va mana shunday oilada tug'ilib, mana shunda o'zini topib olganligi uchun mana shu qolipda davom etyapti musulmon ham. Bu xususda izlanmaslik xususida xristian bilan, yahudi bilan farqi yo'q. Farq shu. Sahobalar davrida izlanib, fikr yuritib, o'ylanib, aql yuritib, keyin islomni topgan. Hozirgilar islomni topmayapti. O'zini an'anaviy islomda topib olyapti. Asl Qur'onga yo'nalishi, asl iymonga, tavhidga yo'nalishi qiziqish yo'q. Go'yoki Qur'on uning insonni go'yo adashtirib qo'yadigandek. Qur'on uni noto'g'ri yo'lga, Qur'on uni zulmga, nohaqlikka chorlaydigandek. Shunaqa qo'rqinch, vahima bor. Shuning uchun ko'plab oyatlarda Alloh taolo Makka mushriklarini misol keltirib aytadiki, ular ota-bobasini diniga ergashamiz deb mahkam turib oladi deydi. Qur'onni inkor qiladi deydi. Bu yerda Janob Rasulullohning shaxsiga bir adovati bo'lmagan. U kishi olib kelgan Qur'onga dushmanchilik qilgan, uni qabul qilmagan. Ba'zilar aytish mumkin, Makka mushriklar bilan hozirgi musulmonlarni tenglashtiryapti deyish mumkin. Va vajhida nima deydi? Ular xudosiz bo'lgan, Xudoni tanimagan, inkor qilgan deyish mumkin. Yo'q. Janob Rasulullohga qarshi qilich ko'tarib,
mushriklarning, din dushmanlarining boshlig'i, bosh qo'mondoni bo'lib, bir safning eng oldida turgan, Rasulullohni, musulmonlarni o'ldirib yo'q qilib yuboraman degan insonlarning ichidagi eng kattalaridan biri Abu Jahl nima degan bilasizlarmi? Jangdan avval payg'ambarimizga, musulmonlarga, islomga qarshi jangdan avval duo qilib, Allohim degan. Bu Muhammad biz bilmagan bir yangi din olib keldi. Kim to'g'ri bo'lsa ana shuni o'zing o'ldirgin deydi. Kim seni nazdingda, bir mazmunini aytyapman-da, so'zma-so'z emas. Seni nazdingda kim to'g'ri yo'lda bo'lsa o'sha tirik qolsin, kim adashgan bo'lsa uni jonini olgin deb Allohga yalinib, yolvorib, iltijolar qilgan. Hozirgi musulmonlar ham o'zini musulmonman deyoradi. Alloh deydi, duo qilaveradi. Lekin Qur'onga ko'pchiligi qarshi. Qur'ondan gapirsangiz ota bobom, Qur'ondan gapirsangiz rivoyat hadis. Abu Jahl ham xuddi shunaqa bo'lgan. Yo'q ota bobom. Yo'q, u to'g'ri kelmayapti deydi. Aksariyat mashhur insonlarda manfaatiga to'g'ri kelmaydi Qur'on, shaxsiy manfaatini. Kimlarningdir obro'siga to'g'ri kelmaganligi uchun Qur'onga dushmanchilik nihoyatda qattiq avj olyapti. Tish tirnog'i bilan kurashga harakat qilishyapti. Nima uchun musulmonman? Degan savol berish kerak. Nima uchun musulmonman deyish kerak. Bu islomning birinchi manbasi nima deb Qur'onda o'qib chiqish kerak, o'qish kerak, o'rganish kerak. Keyin haqiqiy islomni topadi. Haqiqiy buzilmagan, to'g'ridan to'g'ri Allohdan janob Rasulullohga tushgan vahiyni, Qur'onni, haqni topadi. Domlajon, juda to'g'ri gaplarni aytdingiz. Ana hozir juda ko'p mazhab mutaassiflari mana shu bir fatvoni berayotganda Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, ko'pchilik Qur'on ilmidan, hukm olish uslubidan bexabar odamlar mutashobih oyatlar bilan hukm beradi deydi. Ya'ni bitta oyat bilan hukm berish bu to'g'ri emas. Unda ikkinchi unga bog'liq bo'lgan boshqa oyatlarni o'rganmasdan hukm bersa, bu Qur'onning hukmi bo'lmaydi. Bu insonning o'zining hukmi bo'ladi. Alloh bundan asrasin. Bu Allohning o'rniga hukm berish bo'ladi, gunoh bo'ladi. Shuning uchun Qur'ondan hukm berayotgan paytida albatta o'sha masalaga tegishli bo'lgan boshqa oyatlarni hammasini jamlab, xuddi siz aytgandek, uni bir tafakkur bilan o'qib, keyin hukm berilishi kerak. Ammo bizga kelayotgan ko'p rivoyatlarda e'tibor qiladigan bo'lsak, bitta oyat bilan hukm beryapti. Qolgan mana bu oyatda ham yozilgan yoki bu oyatda ham keltirilgan degan misollar yo'q. Falon oyatda shunaqa deyilgan, shu bo'yicha deydi, agar bersa o'shani ham hukmni. Bo'lmasam hadis bilan, rivoyat bilan hukm beryapti. Bu Allohga gunohkor bo'lish degan. Allohga gunohkor bo'lgan bandalarni mana Hud surasi 2-oyatda ham aytadiki, payg'ambarga qattiq gapirganlar, Allohga yolg'onchi bo'lganlarning butun amallari qiyomatda habata bo'ladi, ya'ni bekor bo'lib ketadi dedi. Alloh taolo buni bekorga aytmadi. Demak, Allohga yolg'onchi bo'lishdan saqlanish kerak avvalambor biz. O'shaning uchun ham siz aytayotgandek Qur'onni olib, uni yaxshilab o'rganib, agar mabodo qo'limizdan kelmasa, mana siz bor, domlalar bor, gruppamizda yaxshi ilmli insonlar bor, o'shalardan so'rab buni hukmini olishimiz kerak bo'ladi. Rivoyatlarga yoki to'qima hadislarga e'tibor qilib fatvo beradigan bo'lsa, bitta masalada 3-4 ta fatvo bo'lishi mumkin. Lekin Qur'onda bir masalada albatta bitta fatvo bo'ladi. Agar Qur'onga asosan hukm berilsa, men shuni aytmoqchi edim. Juda to'g'ri aytdingiz. Ya'ni aloqador oyatlarni birlashtirishni nomi ham Qur'on deyiladi, jamlash deyiladi. Va mana shu asosda xulosa olish buni hikmat deyiladi. Ya'ni hikmatning bir ma'nosi to'g'ri hukm olish, to'g'ri hukm chiqarish. Bunga bitta misol keltiraman. Hikmatsizlikka misol keltiraman. Ya'ni bitta oyatni o'qib,
o'sha joydan bir yarim jumlasini kesib, shu jumla asosida hukm berishni hikmatsizligini va bu asosda ko'p insonlarni miyasini zaharlaganligini misol keltiraman. Masalan, Isro surasi 82-oyatda Alloh taolo marhamat qiladi: "Va nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un va rahmatun lil mu'minin va la yazidu zolimina illa khasara" deyapti. Biz Qur'onda shifo va mo'minlarga rahmat bo'lgan narsani nozil qilyapmiz. Mana shu joyini kesib turib, mana Qur'on shifo deydi. Davlinas boshi og'riyotgan bo'lsa ham sababini o'rganmasdan shifo deb turib Qur'onni o'qiyveradi. Xohlagan oyatini o'qib dam solaveradi. Shuni singdirdi ummatga. Ichi o'tib isitma kirayotgan bo'lsa ham dam solaveradi. Otravleniya bo'lib qolayotgan bo'lsa ham dam solaveradi. Chunki bilmaydi dam solayotgani. Masalan, faqat diniy ilmdan bilim olgan bo'lsa, meditsina, tabobatdan xabari yo'q inson his qilolmaydi. His qilolmaydi. Hamma kasallikka murojaat qilib kelgan har bir bemorga, shikoyatchiga dam solaveradi. Ana shu joyini kesib oladi. Hatto ana shu kelgan inson musulmon bo'lmasa ham yoki bir islom dushmani bo'lsa ham yoki zolim bo'lsa ham dam solaveradi. Bu oyatda oxirida nima deyapti? "Va la yazidu zolimina illa khasara." Zolimlarga bu Qur'on shifo emas, hasrat orttiradi deyapti. Betar bo'ladi bu. Bu birinchi jihat. Yana bir jihati hikmatsizligi bu yerdagi umumiy shifo deb olganda, lekin aloqador oyatlarni izlasa, Yunus surasining 57-oyatida Alloh taolo "Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min robbikum va shifaa'un lima fis sudur" deyapti. Ey insonlar, sizlarga Robbingizdan pand nasihat keldi va fis sudur, qalblardagi narsaga shifo keldi deyapti. Mo'minlarga hidoyat, rahnamo, rahmat keldi. Qayerga shifo ekan? Nima shifo ekan? Javobini Alloh aytyapti. Qalbga shifo. Ya'ni ichki kasallik, ma'naviy kasalliklarga, masalan, munofiqlik, riyokorlik, ishonchsizlik, hasadgo'ylik, mutakabbirlik, manmanlik, mana shunaqa insonni ichki yovuz tuyg'ulariga, ma'naviy buzuqliklarini tuzatadigan shifo bo'lyapti. Buning uchun ham nima qilish kerak? Tushunmasdan o'qish kerak emas. Tushunib o'qish kerak. Qur'onda Alloh taolo samimiy bo'l deyapti, xolis bo'l deyapti, riyo qilma, takabburlik qilma, kekkayma, mutakabbirlik qilma deyapti. Buni o'qigan musulmon Allohga iymon keltirgan bo'lsa, Allohning so'zsiz itoat qilaman deb o'zini isloh qiladi. Qo'rqma deyapti, Allohdan qo'rq deyapti, tavakkal qil deyapti, Allohga suyan deyapti. Alloh sen bilan, sabr qil, muvaffaqiyat qozonasan. Haq yo'ldagi harakatingda to'xtama, taslim bo'lma. Alloh sen bilan deyapti. Bu narsa insonning ruhiyatini kuchaytiradi. Ruhiy quvvat beradi va qalbdagi ma'naviy kasalliklarga shifo bo'ladi. Bu oyatda to'g'ri mana shunday hikmat asosida tushunmasdan faqat bitta oyat yarmini bo'lib turib, "Va nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un" degan joyini olib turib, Qur'onda shifo nozil qildik deb qisqa kelib turib, shundan olib turib hamma kasalliklarga shifo. Bilib xudo biladi. Nechta insonni qabristonga sekin yo'naltirib yuborgan bo'lishi mumkin, dam solib. Mana shu hikmatsizlik bo'ladi. Ya'ni sizni gapingizga bir misol tariqasida mana shuni olib keldim domla. Domlajon juda to'g'ri. Yana bitta narsa borki, biz bitta narsani unutmasligimiz kerak. Mana xalqimiz ichida Qur'on bu demak avvalo ilmli odamlar o'qish kerak deydi. Ya'ni bir savolga javob bersangiz, siz din ulamosimisiz degan savol berishadi. Aslida Qur'on faqat diniy ulamolar uchun tushirilmagan. Qur'ondan oldingi kitoblar masalan Muso payg'ambarga o'sha Tavrat jamlamasi yoki Iso payg'ambarga Injil tushirilgan bo'lsa, ular ummatga tushirilgan. Ular ey ummatim deb murojaat qilgan bo'lsa, Qur'onda ey Alloh taolo, ey insonlar, ey mu'minlar, ey mo'min muslimalar deb murojaat qiladi. Demak, Qur'on hamma uchun tushirilgan. Buni faqat diniy ulamo yoki qabristonda o'qish uchun, janozada o'qish uchun, to'y ma'rakada o'qish uchun tushirilmagan bu. Har bitta inson o'qib, o'zbekchasini, shu arabcha bilmasa o'zbekchasini olib o'qib tushunish kerak. O'shanda bu Qur'on
insonlarning o'zi uchun matematika fani, misol uchun odamlar yozgani uchun, odamlar ilmiy bo'lganligi uchun murakkab tilda yozilgan. Lekin Qur'onni ochib o'qisangiz, u hamma odamlar tushunadigan tilda yozilganki, bu Qur'onning butun insoniyat uchun tushirilganligidan dalolat beradi. Biz fatvo o'zimiz o'qishdan qochamizda odamlarning fatvosiga quloq solib, gapiga quloq solib hukm berishni yaxshi ko'ramiz. Shuning uchun men aytgan bo'lardim, xalqimiz bugun Qur'onni olib o'qishi kerak. Agar o'qisa, Qur'onni tushunadi. Qur'on murakkab kitob degan gaplar hammasi to'qima gaplar. Qur'onni o'zbekchasini olib tushungan tillaringni ochib o'qib ko'ringlar. Qur'on hamma inson uchun, oddiy inson uchun yuborilgan kitob. U juda murakkab kitob emas. To'g'ri, hukm olishda ma'lum bir uslubi bor. Bu uslubni ham Alloh taolo o'sha Hud surasida, Zumar surasi 23-oyatda, Oliy Imronda 7-oyatida undan ham a'lo. Ya'ni u ham murakkab emas. O'sha ham bir masala bo'yicha hamma oyatlarni bitta joyga jamlasangiz va uni tadabbur bilan o'qib chiqsangiz, shu yerda hukmni olishingiz mumkin. Alloh taolo bu Qur'onni hamma uchun tushirgan. Faqat diniy ulamo uchun emas. Shuni odamlarimiz sekin-sekin o'ziga singdirib olsa, albatta Qur'onni o'qiy boshlaydi deb o'ylayman. Yaqinda men bir narsani guvohi bo'ldim. Avval hech bu narsaga duch kelmagandim. Istanbul Hagia Sofiyada asr namozini o'qidik. Asr namozidan keyin o'tirib biroz suhbat qilaylik endi deb salomdan keyin o'tirdik. Imom Oyatul Kursini o'qidi, tingladik. Keyin undan keyin qiroat qildi. Ibrohim alayhissalomda qissasi haqidagi oyatlarni, otasi va o'zida putparastlar haqidagi oyatlarni, u kishi keltirgan dalillarni, aql tafakkurini, farosatini izlanish haqidagi oyatlarni o'qidida, keyin duo qilishni o'rniga endi jamoat katta, bilasiz, Istanbul Hagia Sofiyada bo'lib ham katta. Faqat uni shu Hagia Sofiya atrofida yashovchi yoki ish qiluvchi insonlar emas, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar ham bor. Haligi joyda o'qigan oyatini shoshilmasdan, dona-dona qilib, nihoyatda go'zal shaklda tarjimasini qilib tushuntirib berdi. Va buni yana boshqa masjidda ham guvoh bo'ldim. Juda xursand bo'ldim. Qani endi, koshki bizni masjidlarda ham namozdan keyin yoki namozdan oldin 10 daqiqa vaqtini ajratib, sekin Qur'oni Karimni bir boshdan 5 oyatmi, 10 oyatni o'qib, o'qigandan keyin tushuntirib borsa. Biladi, shu imomlar tarjima qilishni biladi, tushuntirishni biladi. Juda endi o'ziga ishonmasa, shayximiz yoki boshqa insonlarni, ustozlarni tarjimalarni o'qib, tarjimasini chiroyli o'qib bersa, juda zo'r bo'lardi. Ana shu jamoat boru 3-4 oyga borib, Qur'onni boshidan oxirigacha tushunib qoladi. To'ppa-to'g'ri aytyapsiz, domla. Mana Qur'onni oyatlarini, Qur'onni yodlagan qorilarimiz bor. Allohga shukr. Bu bir tomondan yaxshi, mayli o'sha Qur'onni yodlabdi, qancha umrini sarflagan. Lekin o'sha qorilarning juda ko'pchiligi nimani yodlaganini, tarjimasini bilmaydi. Misol uchun nikohda o'lim haqida, janozada nikoh haqida oyat o'qiyotganini ham bilmaydi. Bir arabcha duo o'qiydi, orqasidan turib hammamiz o'zimiz tushunmagan holda nima deganini bilmasdan Fotiha qilamiz. Buni savobi bordir. Ammo agar o'sha qilingan nimani yodlaganini bilsa, tushunsa, faqat Qur'onni yodlang demagan Alloh taolo. Alloh taolo Qur'onni tushunib, tadabbur bilan o'qing degan. Agar o'shalar bilsa, biz Qur'onni nima haqida kelganligini yaxshi tushunamiz. Meni bir paytlar shu talabalarim bor paytida, hozir endi safardaman. Ancha yillar avval
yaqin jiyanlarim, boshqalarga Qur'onni o'rgatib, o'qishni o'rgatib, suralarni yodlatishni boshlaganda bitta surani yodlab bo'ldimi, orqasidan ma'nosini yodlattirardim. Yarim poraga borib qolganlari bo'lgan edi. Keyinchalik safarga chiqib ketdim, boshqa bo'lib, bu ta'limot to'xtab qoldi. Qulozi biror Bin-Nas surasini o'qib bering desam, chiroyli qilib tajvid bilan o'qirdi. Endi ma'nosini aytib bering derdim. Ma'nosini ham bir chekkadan o'zbekchasini yoddan aytib berardi. Hozirgi Qur'onni yodlatayotgan, masalan, rasmiylarda, madrasa deymizmi, bilim yurtlarida mana shu uslub yo'lga qo'yilsa, nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Juda ham zo'r bo'lardi. Endi bu bizni oliy maqsadimiz. Balki bu kunlarda ham ko'rarmiz. Keyin rahmatli aka, kimdir birov qo'l ko'tarayotgan. Hop, hop. Taklifi bormi yoki savol bermoqchimi ekan? Yo Latif degan profil egasi ekan. Chiqib ketmagan bo'lsa, marhamat mikrofoningizni bosib gapirishingiz mumkin. Men hozirda vaqtinchalik istiqomat qilib turgan joyda, Istanbulda, chekkaroq joydaman. Mahallada atrofimda mana shu uy tashqarisiga chiqib atrofga qarasam, kamida 3 ta masjidni minorasini ko'raman. Uchalasi ham juma masjid, jome masjid. Hammasida ham 5 vaqt namoz, juma namozi o'qiladi. Va eng qizig'i, har bittasida yozgi ta'til vaqtida 3 oy kurslar ochiladi. Diyonat, ya'ni diniy qo'mita deymiz bizda hozir. Uni shu tomonlama ruxsat ochiladi, diniy idora deymizmi? Diniy ishlar vazirligi, Turkiyada vazirlik bor. Shu tomonda kurslar ochiladi va bepul xohlagan inson xohlagan yoshdagi o'g'il qizini olib kelib yuborib, shu yerda Qur'onni o'rganishi mumkin. Bitta masjid o'zida men o'zim guvoh bo'lganim 200 tadan ortiq yosh bolalar kirib Qur'on o'qiyapti. Kim dars beryapti? Hech kim shunaqa qilmaydi, na xalq, na davlat. Bu terrorizm o'rgatyaptimikin demaydi. Chunki davlat tomonidan o'zi tekshirilib, suhbatdan o'tkazib qo'yilgan rasmiy imom o'rgatadi. Qandaydir oqimga da'vat qilyaptimikin demaydi. Chunki kameralar bor. Har soniyasi, har bir harakati, so'zi yozib qayd qilib qo'yiladi. Axloqsizlik o'rgatadimi? Yo'q, qilinmaydi. Masjidning katta xonaqosida namozdan keyingi namozgacha qiz bolalar uchun alohida vaqt, yosh o'g'il bolalar uchun alohida vaqt, hatto kattalar uchun ham. Bitta masjidda 200 dan ortiq. Endi bizning mahallamizda 3 ta masjid bor. Qarang, 500 ta deylik. Men turgan hududda, tumanda endi hisoblab qo'yavering. Alhamdulillah, musulmonlarda iymon mustahkam bo'lib Qur'onni o'rganishga harakat qilyapti, dinni o'rganishga harakat qilyapti. Meni qiziqtirgan narsa shuki, yana o'zimizda ham qandaydir shu narsa bo'lsa. Imom o'zimizning imomlar noqonuniy, norasmiy emas, kameralar bor. Biz davlatimiz ham huquqiy davlat, demokratik davlat. Ular imomlarimiz aniqki hech bir oqimga, sektaga o'rgatmaydi. Bitta muammo bor, nima bor? Diniy ta'limda xususiy tartibda o'qitish mumkin emas, xususiy bo'lmasin, davlat tarafidan ruxsat berib qo'ysin. Zo'r bo'ladi. Shu ichimdagi gaplar qolib ketmasin deb gapirdim, rahmatli aka. Ko'zlarim quvondi-da kirib. Juda to'g'ri gaplarni aytyapsiz. Yana kamiga bo'lib ham Qur'oni Karim hech qanday sekta kitobi emas. Butun dunyo tan olgan, hech qanaqa unda adolatsizlik boshqa yo'q, faqat to'g'rilikka, yaxshilikka chaqiradi. Dunyo tan olgan ilohiy kitobimiz. Buni nashriyoti taqiqlanmagan, sotish taqiqlanmagan, sotib olish taqiqlanmagan, o'qish ham taqiqlanmagan. Faqat endi mana shu o'qitishda ruxsat bo'lsa, bo'ldi. Rasmiy imomlar o'rgatsa. Hech bo'lmasa, masalan, hozir mana kanikul vaqtida ota-onasi nazoratsiz kimnidir cho'milib soyda oqib ketmaydi yoki har xil qimor o'yinlariga berilmaydi yoki shunaqa
vaqtini behuda o'tkazmaydi. Aksariyat musulmon bo'lgan xalqimiz, musulmon oilalar jo'natsa, bolalar o'qisa, ta'lim olsa, tarbiya olsa, xo'p, kanikulidan yozdan boshqa paytlarda xo'p o'qishi bor, boshqasi bor. U boshqa masala. Lekin hozir hech qanaqa bir xalaqit qilmaydigan joyda vaqtda bo'lsa qanday go'zal bo'lardi. Mana biz men yashab turgan hududlarda ham, boshqa joyda ham ko'raman. Bolalarni yana ham qiziqtirish uchun saxovatli insonlar masjidlarga kimdir shokolad olib keladi, 200 ta 300 tadan, kimdir pechenye olib keladi, kimdir meva suvlari va hatto u yil ularga daftar, kitob, ruchka, qalam, so'mkalar bekarga hadya qilib tarqatiladi. To'g'ri aytyapsiz, domla. Man bitta narsani, o'zimni boshimdan o'tgan narsani ayta olaman. Mana sizni o'sha ma'ruzalaringizni eshitishdan oldin endi biz ham baribir o'sha mazhablar doirasida o'rganganmiz. Man dinni tushunishim ancha qiyin edi. Chunki bitta masalada bu fatvoni eshitsam, boshqa masalada boshqa bir odamning kitobida fatvoni eshitardim. O'zim tushunishim ancha qiyin edi. Mana ma'ruzalaringizdan keyin man Qur'onni astoydil o'qishga, o'rganishga harakat qildim. Uncha ko'p vaqt olmadi. Qur'oni Karimni o'qib chiqib, man bitta narsaga amin bo'ldimki, Qur'on insonni o'zi tinchlantiradigan, butun qo'rquvlarini, qalbiga bir sokinlik beradigan bir diniy ishonchni olib kiradi. Bu Qur'onni o'rganish nafaqat insonni o'zini tinchlantiradi, boshqa dunyoga qarash ham o'zgaradi. Odamlarda qo'rquv hissi bo'lmaydi, tashvishga tushish hissi bo'lmaydi. Juda spokойно, ancha boyagi bo'lib, tinch xotirjam bo'ladi. Har xil narsaga ta'sirlanavermaydi. Mana shu narsalarni Qur'on hech qanday ochib o'qiydigan bo'lsak, bironta bir diniy targ'ibot yoki bir xalifachilikka yoki boshqaga chaqiradigan kitob emas. U insonni o'zini qalbini, insonni o'zini tarbiyalash uchun, Allohga iymon keltirish uchun berilgan kitobligini tushunib yetadi. O'shanda insoniyatda har qanday muammolarni yechish mumkin. Bu jamiyatni tarbiyasi uchun ham kerak bo'lgan narsa. Turli xil oqimlarga hech qanday yetaklamaydi yoki diniy ekstremistik yoki bo'lmasam xalifachilik degan narsalar yo'q Qur'onda unaqangi. Bu insonni o'zi bevosita xotirjam qilish uchun eng katta yordam beradigan kitobdan bittasi va uni juda qisqa muddatda tushunib yetish mumkin. Mana sizga Alloh rozi bo'lsin. Sizning ma'ruzalaringizni eshitgan taqdirda ham odam ko'p narsani o'rganadi. O'shanda bitta manbadan o'rganish insonga har qanday savollarga javob topiladi o'zi. Ya'ni har xil manbadan o'rgangan paytda bu savol chiqishi mumkin, lekin Qur'ondan dinni o'rgangan paytingizda javobingiz aniq bo'ladi. Hech qanday boshqa ortiqcha savol qolmaydi. Shuning uchun o'ylaymanki, odamlarimiz endi mana yo'lga tushib oldi, Xudo xolasa. Undan keyin ham shu Qur'onni o'qish, o'rganish borasida, kamida o'zining farzandlariga tushuntirish borasida yaxshi yo'lga tushib oladi degan umidimiz bor. Qur'onni o'qigan insonda mana siz sezgan bo'lsangiz, avvalo iymon ziyodaligini his qiladi. Shuni o'qiganda Allohni o'zini kitobini o'qib, Allohni taniydi. Chunki Qur'onda Alloh o'zini tanitgan. Rahmatini, mag'firatini, kuchini, quvvatini, karami kengligini, mutlaq imkoniyat egasi ekanligini, mutlaq hukmron ekanligini ko'rib turganini, doim u mo'min bilan birgaligini, unga yordam berishligini o'qigan sari his qilishni boshlaydi. Robbim men bilan birga deydi. Bir xato qilsam, musibat xatoyimdan bo'ldi, o'zimni isloh qilishim kerak. Bir yaxshilikka erishdim, Allohim berdi, shukrini qilishim kerak deydi. O'qigan sari ne'matlarning qadriga yetadigan, xatolardan tiyiladigan bo'ladi. Chunki Qur'onda o'qiganda Alloh bilan to'g'ridan to'g'ri gaplashadi-da. Shunday his qiladi. Chunki oyat o'qiydi, ey iymon keltirganlar deydi. Men ham iymon keltirganman, Alloh menga xitob qilyapti deydi. Gumondan saqlaning degan oyatda
miyasiga singiydi. G'iybat qilmang, singiydi. Birovni haqqini yemang, miyasiga singaveradi. O'z-o'zidan Qur'onni tushunib o'qigan sari o'zi tirik Qur'onga aylanishni boshlaydi va buning oqibatida Qur'ondagi sifatlar o'sha insonda mujassam bo'ladi. Qur'onning mo'jizaligining yana bir namoyandasi shu. Qanday? Qur'onda Furqon degan sifat bor. Furqon nima degani? To'g'ri bilan noto'g'rini, haq bilan nohaqni ajratib beruvchi kitob. Qur'ondagi haqiqatlarni inson o'ziga ongiga singdirib olgandan keyin hayotida duch kelayotgan voqealarda yoki gap so'zlarning ichidan to'g'ri noto'g'risini mana shunday ongi bilan o'zidagi Qur'oniy ma'lumoti, bilimi bilan ichidagi Qur'ondagi nur orqali, hidoyat orqali ajratib oladi. U insonda Furqon degan narsa bo'ladi. Asta-sekin turli yolg'on rivoyatlarni eshitsa, ongi qabul qilmaydi, to'xtaydi. Bu nimagadir to'g'ri kelmayapti deydi. Sekin-asta mana shu narsalarni o'nglaydi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Savol bor edi, bersak bo'ladimi G'oraga? Mayli, va alaykum assalom va rahmatulloh. Ming bor uzr, suhbatinglarni bo'lib qo'ygan bo'lsam, pastda yozuvdim, beravering deyishdi, shunga jim bo'lganingizga savol beryapman. Beadablik yo'qmisizlar, agar gaplaringizda gapirib qo'ygan bo'lsam. Yo'q, astag'firullah. G'oraga bir oilaviy masala edi, ya'ni turmush o'rtog'i bilan problem bo'lmagan, lekin o'sha turmush o'rtog'ini oilasi bilan bir problem bo'lgan kelinchak eridan taloq so'rayapti. Endi men uyga qaytmayman, javobni bering deb. Bir ikkita o'zimizning imomlardan bu vaziyatga yechim so'ragani borganda, bu hukm, ya'ni taloq berish masalasi seni qo'lingda, sen taloq bermasang bo'laveradi, kelishga majbur, shunaqa gaplarni gapiribdi. Endiki bu masalaga Qur'on nima deydi? Ya'ni o'sha ayol kishini o'zi ham uydan chiqib ketib qolib, men yashamayman desa va bir 2-3 oydan o'tib ketgan bo'lsa, o'rtaga taloq tushib qolmaydimi, nigohi zaiflashib qolmaydimi? Har xil gaplar bo'lyapti ekan. Ma'lum bir muddat yashamasang taloq tushib qoladi deganlar ham bo'pti. Lekin ba'zilari ayol kishini hukmida bo'lmaydi, taloq tushmaydi, olib kelib yashayver degan masalalar bo'pti. Lekin ayol kishi rozi bo'lmayapti ekan. Savolni tushuntira olgan bo'lsam, javob uchun oldindan rahmat Qora aka. Shunga Qur'on nima deydi? Shuni bilmoqchi edim. Savolingizni tushundim. Qisqacha qilib aytganda, siz savolingiz shundayki, ayol oilasidan rozimiz, o'zini baxtli his qilolmayapti. Bunga yo adolatsizlik, yo zulm, yo haqsizlik mana shunday ajrashishga sabab bo'ladigan bir asos bo'lsa, haqli ravishda talog'ini so'rayotgan bo'lsa, bu ayolning haqqi bor. Qandayki nikohlanishda ayol o'sha eriga baxtli bo'lishiga ko'zi yetib, ishonchi komil bo'lib, eri uni baxtli qilishga ishontira olgan bo'lsa, mana shu ishonch asosida o'z roziligi bilan nikohiga o'tganidek, o'zini baxtsiz qilsa, adolatsizlikka duch kelsa va bu narsa to'xtashiga ko'zi yetmasa, baxtli bo'lishiga ko'zi yetmasa, boshqacha qilib aytganda, hayoti jahannam bo'lishida davom etayotgan bo'lsa, ajrashib ketishni talab qilishga haqqi bor. Bunday holatlarda hech kim unga qarshilik qila olmaydi. Eri taloq qilmayman deyishga ham haqqi yo'q. Chunki Baqara surasi 229-oyatga ko'ra, agar oilada Allohning chizgan chizig'iga rioya qilmasligidan xavf tug'ilgan paytda ayol kishi eri bergan mahrini qaytib berish evaziga o'z talog'ini olishi mumkin. Fiqhiy masalalarda bu narsani xuluv deb ham ataladi. Ya'ni ayol o'z xohishi bilan xulusini, talog'ini olaveradi. Buning uchun eriga bergan talog'ini qaytib beradida, bugundan boshlab biz er-xotin emasmiz. Men sendan ajrashdim deydi va eriga bildirib qo'yadi va o'zini ota-onalariga bildirib qo'yadi. Shu kundan boshlab iddasi tugadimi, homilador bo'lsa bola tug'ilguncha, homilador bo'lmasa 3 odat vaqticha boshqa turmushga chiqmaydi. Mana shu idda vaqti tugagandan keyin o'z-o'zidan o'rtaga taloq tushib, nikoh yo'q bo'ladi. Buni bu holatlar bo'lgandan keyin ham oradan oylar o'tib,
men taloq bermaganman deyishligi inobatga olinmaydi. Chunki ayol o'z-o'zidan taloqni olib ketgan bo'ladi. Boshqa savolingiz bo'lsa marhamat. Agar tushunmagan joyingiz bo'lsa yana marhamat. Ah, yana bir daqiqa vaqtlaringni olaman, rozi bo'lasizlar. Bitta joyidagi ayol kishi belgilangan mahrda berilgan mahrda, masalan, eri mahr bergan bo'lsa, shuni qaytarib berib turib, men sen bilan ajrashdim deb qo'ysa, demak taloq tushaverar ekan-a, iddat tugagandan keyin. Xuddi shunday mahrini berish kerak. Ha, bo'ldi, qora aka, rahmat, tushunarli. Alloh rozi bo'lsin. Ilmingiz ziyoda bo'lsin. Lekin bunga asos bo'lishi kerak. Chunki ayol ham, er ham nikohlayotgan paytda ahd paymon qilgan bo'ladiki, ya'ni ma'nan ahd paymonning ma'nosi bir umr baxtli bo'lishga, sababsiz ajrashmaslikka, erlik vazifasini, xotinlik vazifasini qilishlikka, xiyonat qilmaslikka o'zaro ahd paymon qilgan bo'ladi. Lekin o'zi aslida shunday bo'lishi kerak. Afsuski, hozir bunaqa ahd paymonlar unutib yuborilgan, urfda ham yo'q. Faqat odamlar nikoh o'qib qo'yadi, e'lon qilib qo'yadi xolos. Mana shu ahdini buzmayotgan bo'lishlik kerak. Ahdini buzishga haqli ravishda asos bo'lishi kerak. Haqiqatda erligini qilmayotgan bo'lsa yoki moddiy ta'minotini qilmayotgan bo'lsa, yoki xiyonat qilib erlik bu ayoliga erlik qilmayotgan bo'lsa yoki zulm qilayotgan bo'lsa, haqsizlik qilayotgan bo'lsa, bunday holatlarda, ya'ni asosli sabab bo'lsa, gunohkor bo'lmaydi ayol kishi. Salomat bo'ling. Xo'p, bo'ladi. Rahmat, qora aka. Xo'p, sog' bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Sanjar aka, yaxshimisiz? Mahramjon, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Bormisiz? Ancha bo'ldi ko'rishmaganimizga, gaplashmaganimizga. Omonmisiz Nima? ekan? Erkin suhbat deb qo'ygan ekan, bir qiziqdi. Men endi vaqtim bo'lib kirdim. Bir masala qiziqtirib qoldi menga. Bugun ham bir yo'liqdim shunaqa masalaga. Keyin bir yoshlikni esladimda, bu yoshlikda bir Xudo rahmat qilsin, bir qarindoshimiz bo'lardi, ayol kishi. Endi u paytda qiz bola paytlarida magiya deganga qanday qaraysiz, magiyaga? Shunday bo'ldiki, yoshligimizda bir shu qarindoshimiz kartani qaydandir karta o'ynashni bilib keldi-da. Bir o'ynab o'tirib, shu hammamizga gadalka qilyapti-da, anonsini haligi. Bir qarindoshimizga keldi-da, sen dedi, qarib uylanasan ekan dedi-da. Keyin yana qaytardi, yana shunaqa dedi. 2-3 marta qaytardi-da, sen qarib uylanasan ekan deyordi-da. Keyin endi bunga qancha bo'ldi ekan bilmayman, o bir 90-yillarda. Shunday bo'ldiki, hali odam, hali u ham qarindoshimiz bo'ladi, hali bola 40dan o'tganda uylandi. Sabablar bilan endi qamalib qoldi, u bo'lib qoldi, bu bo'lib qoldi, chiqdi-da 40dan o'tganda uylandi-da. Buni eslashimga sabab bugun ham xuddi shuna holda bir anaqa bo'lib qoldi. Bir kartga borib qoldim bugun. Hali kartoshnik shunaqa deyapti. Haliga bir talla deydi, bitta nimani deyapti. Men ko'rmayman deyapti. O'zi bir 10 metr nariga boryapti-da. Keyin endi men tanlaganimni qaytib kelib, xuddi men tanlaganimni ko'rsatyapti. Mana shuni tanlading deyapti. Men shunga aytyapman, bu nimaga bunaqa desam, bir ikkita nimalar aytdi, haligi ilmli birodarlar. Bu jinlar bilan ishlaydi-da bular deyapti. Shunga qiziq savol bo'lib qoldi. Bu qanday holat bo'ladi bu? Jin desa bu biz ashi nima deydi, ma'lumot olib keladigan jinlarmi, shunaqami degan savol paydo bo'lib qoldi. Kartani ko'rsatib, tanlaganda topib olishi yoki kartani o'zi aytgandek harakatlantirishi, bu shu kartaga ustagarligi, shuni o'rganganligi va gipnoz qilish, sizni sizni chalg'itib bilib olyapti. Qaysini tanlaganingiz boshqasi, bu ana shuni bilimini o'rgangan, gipnoz bilimini o'rgangan karta bilan. Bu boshqa hech narsa emas. Endi 40 yoshga kirib uylangan odam endi hayotda faqat men kech uylanibman-da,
deb tushkunlikka tushmasin. Turkiyada o'zi 30-35 yosh normal yosh. 40 ham juda qarilik hisoblanmaydi. Yoki arab davlatlarida ham juda ko'p inson 40 ga kirib uylanadi. U ham hech qanday magik emas. Taxminiy aytib gipnoz qilgan. Endi 1000 tadan bittasi to'g'ri chiqib qolgan bo'lishi mumkin ana shu paytda. Mana shu 4 ta insondan 100 ta 400 ta odamga har xil taxminlar qilgan bo'lsa, mabodo taxmini tasodifan duch kelib qolgan bo'lishi mumkin. Agar ana shu men o'zim magikman, men sehr jodu o'qiveraman, oqni qora, qorani oq qilveraman deydigan bo'lsa, qani shu inson qilayotgan qo'moqdan saqlab qola olganmi? Boshqa qila olmaydi. Unaqa fizический biologik ta'sir o'tkazaman deb da'vo qilish yolg'onchi. Va hammasi gipnoz, ko'zbo'yamachilik, firibgarlik. Eng qizig'ini aytaymi, ustoz? Ba'zilar boradi, men seni boylik topishingni yo'lini aytaman deydi, yoki bir narsa yo'llarini aytaman deydi-da, o'zi sizni beradigan 50 ming, 5 ming so'mingizga qarab o'tiradi. Sen birovni yo'l topmasdan o'zingga topib olmaysanmi degan savolni berishga hech kim aqli yetmaydi. Yoki masalan tilanchilar bo'ladi, lo'lilar. Kelib Ha, Masalan, bir qanday bir qo'raman, bitta ikkita nonga pul bersangiz, rosa duo qilib sizni to'ylar qildirgizib yuboradi. Boy, badavlat qilgizib yuboradi. Ana shu duoni o'zingga qilmaysanmi? 100 ta odam duosini to'plab o'zingga duo qilib, qani o'zing boy badavlat bo'lib ket. Duoying shuncha duogo'y bo'lsang, deydigan odam yo'q. Ya bu hali firibgarlik insonlarni chalg'itish, shamg'alat qilish uchun. Shuning uchun Alloh taolo mo'minlarni boshqalarga infoq ehson qilayotganda biz sizdan hech qanday minnatdorchilik ham xohlamaymiz. Biz faqat Allohning roziligini, Allohning yuzini istaymiz. La nuridu minkum jazaa va la shukra deydi. Sizdan hech qanday bir mukofot, qarshilik, hech qanday bir minnatdorchilik qilmaymiz. Shuning uchun mo'min musulmon aslida biror yaxshilik qilyapsa, duosi uchun sen meni duo qilishing uchun beryapman, boshqa faqat Alloh uchun beriladi bu. O'zi inson Alloh taolo insonni ko'rib turibdi. Nimaga muhtoj, nima uchun beryapti? Maqsadi nima? Alloh o'zi ichidagini bilib turibdi. Hozir Sanjar akam savoliga biroz qo'shimcha qilmoqchiman. Jinlar orqali shuni bilib olyapti. Deylik masalan 20 yoshida yoki 10 yoshida shu bashoratni bergan bo'lsa, o'sha savolning javobini o'zi shu domlalar jinlar orqali ishlaydi deganlar o'sha javobida, shu da'vosida turolmaydi oxirigacha. Nimaga? Savol beriladi. Ha, ana shu odam 30 yil avval shu inson 40 ga kirib, 41 ga kirib uylanishini jinlar orqali bilib olgan desa, degan domlaga savol beriladi. Xo'p, ana shu jin qayerdan bildi? 30 yil avval, 30 yildan keyin nima bo'lishini u jin qayerdan bildi? degan savol tug'iladi. Aytish mumkin, u Lavhul Mahfuzlarda yozilgan bo'ladi-da deydi. Lavhul Mahfuzga jin, xohlagan jin chiqa oladimi deyish kerak. Agar shu domla musulmon bo'lsa, yo'q chiqa olmaydi deydi. Chunki shu klassik tushunchada ham jinlar chiqa olmaydi deydi, yulduzlar urib tushiradi deydi e'tiqodda. Demak o'zini e'tiqodiga zid gapiryapti. O'zini ishongan iymoniga, iymon asoslariga zid gapiryapti. Oxiri yo'q. Jinlar qayerdan bilyapti uni? Alloh taolo faqat vahiy orqali yoki ilhom orqali o'zini elchilarga, payg'ambarlarga o'zi ma'lum miqdordagi, o'zi munosib bilgancha g'aybni bildiradi. Boshqa hech kimga bildirmaydi, payg'ambarlarga ham g'aybni bildirmaydi deyapti. Jinlar qayerdan biladi? Payg'ambarlar g'aybni bilganda Yaqub alayhissalom shirindan shakar farzand Yusuf alayhissalom qaysi quduqqa tushgani, qayerga qul bo'lib sotilgani bilmaydimi? Yaqin qishlog'ida, yaqin yurtda nima bo'layotganini, o'zini bolalari, o'g'illari ukasiga nima qilayotganini, nima reja qilayotganini hech narsani bilmaydimi? G'aybni bilsa. Bular hammasi gipnoz. Ko'zbo'yamachilik, firibgarlik, yolg'on hammasi. Odamlarning soddaligidan, ilmsizligidan juda foydalanishyapti shu jinni bahona qilib. Voy, endi tavba qildim. Juda katta moddiy manfaat juda katta. Har mana shu nimada ko'p eshityapmiz, boshqa bo'lyapti. Har desa bir narsa kirib olgan. Sizga mana qilish kerak. Boring palonchiga boring, unisi kuchli emas, bunisi kuchli. Tavba qildim. Endi juda odamlar haligi
o'tayam hali ilmsizlikmi yo soddalikmi yo o'tayam ishonchsizlikmi qanaqa bilmadimu yugurgilab borib xuddi doktordan topmagan davoni ana shu yerdan topadigandek olib borib beryapti borini. Juda ko'p shunaqa haligi to'g'risini aytganda qalloblik kuchayib ketdi. Ko'p nima Ba'zilar pul aka mana ko'payib shu ketdi bunga ham haligi nima borib qiladigan. yoki dam soladiganlarga bor eshitilyaptimi Shavkat aka? Hay, Ba'zi insonlar mana farzandlarini shunaqa qiyin ahvolga tushib qolganda jinkashga, baxshi, dam soladigan damkashlarga borib qatnaydida 1 oy, 2 oy, buni yana 2 oy qatnagandan keyin bolada o'zgarish, ijobiy tomonga o'zgarishini sezib, yaxshilanganini sezib, mana shu narsani ijobiy tarafga yaxshilikka o'zgarishini ana shu jinkash yoki baxshi yoki dam soluvchi damkashdan deb bilib oladi. Aslida o'zi bunday tahlil qilmaydi. Asli sabab boshqadan bo'ladi. Nimaga? Ana shu jinkashga olib borishdan avval bolaga e'tibor berilmagan, qattiq gapirilgan, kamsitilgan, kuchi yetmaydigan ishga berilgan, o'zi mas'uliyati toqatidan tashqari qandaydir bir mas'uliyat yuklab qo'yilgan, mehr berilgan, nazorat qilinmagan. Shuning oqibatida bola qo'rquvda, stressda, ishonchsizlik, mehrsizlik oqibatida ichki dunyosi, ruhiyati buziladi. Sekin-sekin o'zini yomon his qilishni boshlaydi. O'zini o'zi boshqaruvni yo'qotib qo'yadi-da, kuchli stress, ishonchsizlik, qo'rquv. Endi nima bo'lyapti? Bu jin kiryapti deb o'ylaydi-da. Jinkashga olib borishni boshlagandan bo'ylab endi u boladagi haligi xavfni sezib qoladi-yu, ota-ona nima qiladi? Bolaga tezda e'tiborli bo'lib qoladi. Nima yeyapsiz? Nechida uxlayapsiz bolam? Qanaqa tushlar ko'ryapsiz? Cho'chimayapsizmi? Qo'rqmayapsizmi? Qo'ying u ishni qilmay qo'yavering. Keling dam oling. Keling asal bolam, shirin bolam. Uni bolani tuzatgan damkashli dam emas, ota-onani mehri, e'tibori, nazorati, muhabbati, bolaga bo'layotgan e'tibor tobni o'zgartirayotgan bo'ladi. Ular shu jinkashdan deb o'ylab oladi. Ana shu jinkashga olib bormasdan turib 2 oy bolaga ana shunaqa tarbiyani qiling, nazorat qiling, mehr muhabbat qiling. Tamoman o'zgarib ketadi hali bola. Ichida muhabbat paydo bo'ladi, mehr paydo bo'ladi, hissiyot paydo bo'ladi, o'zida ishonch, umid umuman o'zgarib ketadi. Ular kutgandan-da yana ham ongi bolani ishonchi, ruhiyati kuchayadi, tetiklashib ketadi. Bu odamlar, sodda odamlar shu soddaligidan foydalanib shunaqa ishlar qilyapti endi. Nima deysiz? Domla juda to'g'ri gaplarni aytdingiz. Shavkatjon ham haqiqatan mana bugun o'sha pul ishlash uchun, shuni orqasidan jinkashman deb pul ishlash uchun har xil yo'llar qilayotgan avvalo o'zlarini boyagi nima deymiz, xitrligi deymiz. Endi bu birinchidan, ikkinchidan bizni odamlarimiz o'sha Qur'onni o'qimaganligi. Oraga ozgina nima davom etib tursiz, men biroz ishim bor edi. Nasib bo'lsa birozdan keyin kiraman. Aka, Rahmatullo aka ham, Tolib aka, Shavkat akalar ham. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bir savolim Keling. bor deb bersak bo'ladimi? Beravering aka, ilmlilar bor, javob berar. Bir joyda eshitgandim. Mana bir insonni daromadi aniq harom ishdan bo'lsa, deylik masalan, spirtli ichimlik sotish yoki riboni orqasidan bo'lsa agar, shu odam ehson dasturxonni yozsa, o'shanga borib taomlanish masalasi qanday bo'ladi? Borgan odam zarari yo'qmi uni, yo'qmi, o'shani so'ramoqchi edik. Endi bo'lmasa men bilganimcha javob beraman. Ha, Albatta siz beravering. domla bu narsani izohini yana keltiradilar. Mana deylik haromdan bergan savolingiz bo'yicha deylik ribodan topgan yoki bo'lmasam
alkogol ichimliklar sotib topgan pullardan ehson qilgan odamlar bular nima bo'ladi? Borib yesa, boshqa bir odam borib yesa undan tashkil qiladi. yo'qmi? Degan savol. Savolingizda shunday narsa borki, bu odam avvalambor deylik ribodan topgan pulidan ehson qilyapti. Bu albatta riboni o'zini Alloh taolo Qur'oni Karimda Baqara 275 da harom dedi. Yoki Ali Imron 130-oyatda qat-qat ortuvchi riboni yemanglar dedi. Ya'ni qat-qat ortadigan ribo degani 1ning qati 2 bo'ladi, 2ning qati 4 bo'ladi. Demak 2 barobar ortuvchi riboni yemanglar dedi. Va yana bir oyatda 279-oyatda agar tavba qilsanglar, bugungacha olgan mol-mulklaring sizlarniki, lekin yana qaytib kiradigan bo'lsanglar, unda gunohkor bo'lasizlar dedi. Shunga ko'ra ribodan topgan odam uning niyatga ihson qiladimi, boshqa qiladimi, bu albatta uning o'zi uchun harom. Lekin sizni da'vat qildi, siz bordingiz, yedingiz. Bu degani siz ham o'sha bir odamga ribochiga qo'shib gunohkor bo'lasiz degani emas. Siz yedingiz, lekin bu siz gunohkor bo'lasiz degani emas. Ammo borib o'sha joyga u inson bilan deylik opa-chapo bo'lib, voy bu sen halol ish qilyapsan deb unga fatvo berish to'g'ri emas. Lekin u odamning o'zini topgan puli ehson qiladimi, tavba qilmasa u odamning o'zini topgan puli harom. Endi haromni yeyish o'zingiz ixtiyoringizda. Men faqat mana shu javobni beraman. Albatta javobim mabodaki noto'g'ri bo'lsa, domla buni to'g'rilaydilar. Xo'p, katta rahmat. O'zi aslida rahmatulloh aka. Aha. Eshitaman Shavkat aka. Boboda Aka, maniki yo'q, noto'g'ri bo'lsa, sizdagi to'g'risini zo'r. aytavering. To'g'risini aytyapsiz. Masalan, hech qanaqa uni topgani o'ziga, lekin bu yerdagi odam o'z-o'zidan masalan borishlik, bormaslikda qaror qabul qilishligi o'ziga bog'liq. Menda bitta qo'shimchasi borgandan keyin erta haqqiga duo qilinadi. Masalanda ishlariga rivoj so'raladi. Misolda endi bo'ladi. O'sha joyda endi o'sha holatga rozi bo'lishlik, o'shani qo'llab-quvvatlashligini men masalan hammani o'zi qabul qilishiga bog'liq-da. To'ppa-to'g'ri. Bu Endi odamni- yana bitta narsani aytish kerak. Shavkat aka juda yaxshi gap aytdingiz. Shu odamga masalan ribodan topgan pulidan ehson qilayotgan odamni biz mo'min musulmon sifatida ogohlantirishimiz kerak. Ya'ni Allohning to'g'ri yo'liga boshlashimiz kerak. Unga aytishimiz kerak. Bu to'g'ri ish emas. Bu qilgan ishing noto'g'ri deb aytishimiz kerak. Bu bizning bo'ynimizdagi qarz. Nafaqat borib indamay yeb duo qilib kelishimiz. Balki o'sha odamni to'g'ri yo'lga solib qo'yish ham bizning bo'ynimizda qarz. O'sha ma'noda, mana hozir o'shani aytmoqchi edimda, borib turib u odamga haqqiga duo qilib, bir yana ham rivojini bersin, bunaqa ehsonlarni ko'pini qiling deyishlikdan oldin u odamni xulqiga da'vatini qilish kerak. Bo'ladigan birinchi vazifasi bor. U ovqat yeyishdan ham oldin deganda balkim boshqa bir narsalar berishi mumkin. Bitta keng ma'no, lekin uni qo'llab-quvvatlovchi nimani bermaslik kerak. Aslida bu ogohlantirish, da'vat bo'lib kelsa yaxshi. O'zidan hozir to'ldiruvdingiz, o'zi to'liq bo'ldi. Chunki uni topgani o'ziga bu yoqqa non tarqatsa, go'sht tarqatsa, u go'sht, non harom bo'lib qolmaydi. Chunki u halol narsa. To'g'ri. Bu yerdagi odam olayotgan yoki shuniga borib qatnashayotgan odam endi qo'lidan kelganicha tili bilanmi, qo'li bilanmi, endi qanday qilib bo'lsa ham shirin so'z bilanmi yetkazib qo'ygani eng ma'quli. U borish, bormasligi, yeyish, yemasliklari u pastda qolib ketadi bu yerdagi asosiy ish turganda. To'ppa-to'g'ri. Men fikringizga 100% qo'shilaman. Shavkat aka marhamat. Fikrlaringiz bo'lsa domla kelguncha gruppamiz savollaringizni bemalol.
Yo'q, zo'r to'ldirdingiz. Hozir haligi jon bo'ladi deganingizga nima g'ordagi kishilar haqida oyat boru, Kaf ularni surasida. yonboshlatib, ha? Kaf surasida Ha, kelgan. Kahf surasida g'or egallarida haligi ularni yonboshlarini aylantirib turamiz degan oyat boru, xuddi shunga Xuddi ular shunday. o'ylamagan ham haligi yonboshlashdi. Lekin shu siz Mhm. aytgan jonga to'g'ri keladi misolim yo'q. Aylanib turgan. Chunki shu Juda to'g'ri nimasi uxlatilgan. qatib qolmasligi uchun boshqa. Lekin uni odamlar o'zi bilib qilmayapti. Alloh taolo demak, joni tirik harakatlanyapti. Lekin uni Xuddi o'ylagani yo'q. shunday. Ular bilgan turgandan keyin hali shaharga tushishdagi voqeasi o'zi bu yerdagi holati. Demak, ular Xuddi shunday. uxlayotganda ham harakatlandi. Xuddi mana biz ham Yoki bo'lmasa, uxlaganda insonni deylik, joni boshqa, ammo ruhi boshqa. Insonni ruhi bo'lmagan paytda ham joni bo'lgan. Yoki hayvonlarda jon bor, ruh yo'q. eng menga hali nima desam bo'ladi? Yoqqan tomoni shu Qur'onni ustozi tarjimasida o'qigandagi dangal hali mag'izi deydi-yu, danayni mag'izini olsangiz eng zo'rida. Haligini uni ming ishlov bering, toki o'shini chaqmaguningizcha yo achchiqligini bilmaysiz yoki shirinligini bilmaysiz. To'g'ri. O'sha har qanaqa nimani qilganda ham uni his qila olmaydi-da, o'sha mag'zini chaqishlikni Alloh hammamizga nasib qilsin. O'tgan safar Iloyim, kunduzda ham bir iloyim. qilgan aytgandim, suv ichganda qanday rohatlansangiz, mana choyni o'rni boshqa, sharbatniki boshqa, yana boshqa. Lekin asli suv mana Zamzam suvi hamma ichadi, rohatlandim deydi. Xuddi shunaqangi tabiiy, sof o'zini suyuqligi Shavkat aka, bosadigan Shavkat aka, maza. men domlaning tarjimasini, Qur'on tarjimalarini mana klassik tarjimalar bilan solishtirib ko'rdim. O'sha klassik tarjimalarda bittagina so'z, mana qadar, taqdir deb tarjima qilingan mazhablarda, taqdirga iymon. Shu klassik tarjimalarning asosida o'sha e'tiqod yotadi. Domla tarjimasida mana shu e'tiqodni to'g'rilaganlar. Qadar degani taqdir emas, o'lchov degani. Allohning qo'ygan qonuniyati bor degan ma'no, e'tiqod yotganligi uchun ham domlaning tarjimalarida boya siz aytgan o'sha lo'nda, dangal va tushunarli qilib oyatlar tarjima qilingan. Mana shu tomoni menga juda ham yoqadi. Chunki asl mohiyati, e'tiqodi to'ppa-to'g'ri. Olishingiz Yana kerak bo'lgan narsa turishi kerak-da. Aslida Ha. uni har xilligi shakl emas, asli sizga kerakli bo'lgan ma'no olish kerak. Mana qo'pol bo'lsa ham aytaman, bitta hazil bor edi-da, bittasi endi uzr, nimada aytyapman, bu hali jiddiy nimada emas u. Bir kishi yutuq chiqsin desa, oldin bilet olsin, keyin chiqadi deganda, inson oldin harakat qilsin, bir qandaydir bir harakat qil, keyin bir narsa natija olasan. Peshonamga yozgan menga yutuq chiqadi deb o'tiraverishlik, lekin hali bileti yo'q uni. To'ppa-to'g'ri. Hali bileti yo'q qo'lida, lekin kutib yotibdi. Ha, O'shuning shunday. uchun haligi meni peshonamga yozgan bo'lsa keladi deb. Yo'q. Harakatni boshqa o'zimiz biznes sohasida bo'lib ishlaganimiz uchun ba'zi joyda yutqizdikda, keyin ustozni nimalarini o'qib, keyin so'raganimda bunday fikrlarini bergandan keyin ha dedim. Kimdir daromad O'sha kuchli bo'lsa, demak o'sha sabablarini, harakatini qilganini keyin haqiqatdan ham analiz qilib chiqsam, narigi odam mendan ko'ra 2 barobar, 3 barobar sabab harakatini qilayotganligi ko'rindi. Oldin e'tibor bermasdik. Ha dedim, Xudo peshonamga yozibdi-da, shuni deb qo'yib o'tirganmiz. Endi hozir to'xta deb turib tahlil qildik. U nima qilyapti? Ha, bunday qilyapti. Bu nima qilyapti? Birovga laganbardorlik qilgan yo'q yoki birovga pora bergan yo'q, boshqa qilgan. Faqat harakat qilyapti, qandaydir izlanish, yangilanish qilyapti. Demak, sabablarni qilib turib, biz ham keyin o'zimizni ustimizda ishlab tahlil qiluvdim. O'z-o'zidan qandaydir natijalar bo'ldi yoki yo'q bo'lib ketadigan
ishimiz qandaydir jonlandi. Xuddi shunday. Mana misol uchun deylik, bir duo qildingiz. Ba'zi odamlar aytadi, Allohga duo qildim, bo'lmayapti, Allohga duo qildim, falonchi so'radim, Alloh bermayapti-ku degan bir ichida norozichilik bo'lishi mumkin. Endi mana Alloh taolo o'sha qadarni emas, o'lchovni qo'yganligida katta bir hikmat borki, siz duo qilasiz, Allohdan so'rayapsiz. Uni shunga yarasha harakat qilsangiz, o'sha Allohning qonuniyatlariga tushgandan keyin Alloh bo'l desa daqiqada bo'ladi. Ya'ni nimaga hozir duo qildim birdan bo'lmadi degan fikr nima uchun noto'g'ri degan joyda o'sha Allohning o'lchoviga tushish kerak degan bir javob bor. O'sha o'lchovga tushsa faqat duo emas, o'sha harakat ham o'sha Allohning qonuniyatlari yaratgan qonuniyatiga tushsa, ana o'sha paytda Alloh sizga so'ragan narsangizni beradi. Harakat qilmasdan quruq yotib so'rab yotsangiz, mana qadarchilar aytadiki, Alloh qadaringga shunday yozgan, Alloh shu pashyonaga shunday yozgan, to'g'ri. Bitta joyda uyda yotib olib kasalsiz, qimirlamangchi birov sizga suv berarmikin? Harakat qilsangiz o'shanda olasiz. O'shaning uchun bu qadar tushunchasi juda katta narsa. Bu haqiqatdan o'lchov ekanligi, qonuniyat ekanligi insonlarga juda ko'p savollariga javob bo'la oladi. Ayniqsa rahmatulloh aka meditsina sohasida mana juda katta o'zgarish qivordi. Haligi boshqa davlatdagilar o'zlari ateistdir, o'zlari boshqadir, lekin ular o'sha sabab izlanishlarni qilavdi. Albatta. Oldinlab ketdi. Lekin Albatta. bizda shu darajada nima qilganki, namoz o'qisang, buning qolib ketadi yoki spirt tegadi, boshqa qiladi, unaqa bo'ladi, bunaqa bo'ladi. Hammasini tagi asl manbaga bormaslik ekan deb qo'ydim-da. Chunki Xuddi shunday. savol tug'ildi. Nimaga bu mumkin deyapti-yu, bu mumkin emas. Bu bunaqa, buni manba. Keltir o'sha asli manbaingni desangiz, yo'q, bugungi holatda ham haligi qarang mana ustoz aytgandek Umar roziyallohu anhu kelib turib, endi ulardan oldingilarni shuni yo'q qilib, bunikini davom ettirib ketdi deydi. O'zi aslida rivoyatlarni ko'rsangiz, Rasulullohni hamma qilgan ishi zo'r, hamma yo'g'i zo'r, ergash, birda bir ergashing kerak deb turib, oddiy bitta berayotgan fatvo o'zidagi javob o'zgartirilyapti-da. Haligi joyda Abu Bakr roziyallohu anhuni kerak bo'lsa iymonini qo'ysang, bitta pallani bosadi, boshqa bu yerda barcha iymonlilarni qo'ysang, bosadi degan. Buni olib kelyapsanda, bular xo'p shu darajada ulug' odamlar shuni davom ettirsaki, keyin kelib turib Umar roziyallohu anhu keyin unaqalar bir tayinli gap yo'q. Undan falonchi, pistonchi degan. Ularni men ham masalan qo'shib qo'yishim mumkin. Rahmatullohga Shavkatbek, bunisi deb turib yozib turib, bunaqangi avliyolarimiz. O'sha gapni Umar roziyallohu anhu aytganmilar, yo'qmilar? U avvalo birinchi savol. Bu qanchalik Hazrati Umarni aytganligi rost? U to'qilmaganmi? Avvalo bu masala ham bor. Endi qolaversa, mana bizda bitta narsa borki, mana deylik, biz nima uchun Qur'onni o'qimaganimiz uchun mana shu Amerikada, Yevropada, boshqa joylarda g'ayri dinlar islom dinini qabul qildi deb eshitamiz. Ular islom dinini mazhab kitoblarini o'qib yoki arabcha Qur'on o'qib qabul qilmadi ular. Ular Qur'onni o'zining tilida o'qib tushunib islomni qabul qilyapti. 100% shunaqa. Men o'zim ham juda ko'p narsani ko'rdim. Tushungani uchun, chunki ular bizdan ham erkin insonlar. Ulardan majburlash degan narsa qonun ham mumkin emas. Ular o'zining tilida o'qib tushunib, ana undan keyin islomni qabul qilyapti. Hamma arabcha o'qiyotgan yo'q. Hozir bizni ba'zi fatvochilarimiz Qur'onni arabcha o'qisa xatm hisoblanmaydi. Qur'onni tushunmasa xatm hisoblanmaydi deyish o'rniga arabcha o'qimasa xatm hisoblanmaydi. Bu noto'g'ri fikr.
hamma Yevropadagi o'sha dinga kirayotgan odamlar arabcha o'qiyapti yoki ular odam arab tilini o'rganib keyin Qur'on o'qib keyin dinga kiryaptimi? Yo'q. Ular o'zining tilida o'qib, shuni tushunib, undan keyin qabul qilyapti. O'shaning uchun ham Qur'onni faqat arabcha o'qish kerak, uni arabcha yodlash kerak degan narsa bu noto'g'ri narsa. Qur'onni Alloh buyurganidek tushunib o'qish kerak, Qur'ondan fatvo olish kerak, Qur'onni tafakkur qilish kerak. Ana o'shanda Qur'on sizga domlamiz aytganlaridek sizga yordam beradi. Rahmatulloh aka, Buni hayotiy tushunmasa misolni yordam aytaman. bermaydi. Shu yerda Hayot gaplar bo'lmadimmi? Yo'q, domla bemalol, bemalol. qo'ydik. Mana Kech bo'ldi endi. duogo'ylik mavzusida hozir kirib eshitdim. Shunaqa tushuncha borda musulmonlarga go'yoki qanaqadir duo bor ekan. Bu duoni o'qisa mushkullar kushab bo'lib ketadi deydi. Qanaqadir salovatni aytsa, qamoqlardan chiqib ketadi deydi. Qanaqadir ismi azamni o'qib turib, shu orqali duolar bor. Shu duoni ichida ismi azam bor, shuni o'qisa boy bo'lib ketadi. Dushmanini yengadi. Yutuqlar, xullas bitmas tuganmas va'dalar bor. Hech birida ana shu duolarni o'rgatayotganda ta'limot bo'lmaganki, sababini qilasan, harakatini qilasan, mehnat qilasan, izlanasan. Yo'q. Shu duo bilan musulmonlar shu noumid bo'lib, Allohdan umidini kesib, hayotdan umidini kesib, shunaqa tushunarsiz ahvolga tushib qolgan. Aksariyat musulmonlar, ya'ni boshiga musibat tushganda, boshqa qo'yganda sababini qilmasdan. Noto'g'ri, ya'ni hikmatsiz harakat qilganda. Ana shu agar Qur'onni o'zbekchasini bir marta bo'lsa ham o'qib, Qur'onda keltirilgan voqealarni, hayotlarni o'qiganda tubdan o'zgarib ketadi mana shu duogo'ylik holatlari. Masalan, payg'ambarimiz misol keltiraylik. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalom Badr jangida jang qildimi yoki duo qildimi? Duo ham qiladi, jang ham qiladi. Faqat duo qilib, Allohim nima payg'ambarimiz ismi azamni bilmaganda yoki payg'ambarimiz salovat, duolarda zikrni bilmaganmi? Yoki payg'ambarimiz duosini Alloh ijobat qilmaydigan zot bo'lganmi? Duo qilmadi, faqat duo bilan kifoyalanmadi. Harakat qildi, himoya qildi. Alloh taolo payg'ambarimizni va yonidagi sahobalarni do'st emasmidi? Do'st deydi. Ularga yordam berishni xohlaydimi? Xohlaydi. Ular dushmanga, mushriklarga yutqizishini Alloh xohlaydimi? Xohlaydi, yordam qiladi. Uhudda yutqizib qo'ydi. Ko'plab sahobalar o'lib ketdi. Nima Rasululloh shunda duo qilib qo'yib, biron bir sahobam o'lmasin Allohim. Duo qilishni bilmaganmi? Nima uchun yutqizdi? Xato qildi, xato. Allohning qo'ygan qonunidan chiqdi. Sabr qilasizlar, chidaysizlar degan. Sabr qilmadi, shoshqaloqlik qildi va buyruqqa bo'ysunmadi. Alloh taolo o'zaro kelishilgan ishda ixtilof qilmaysiz, talashmaysiz. Aks holda kuchingiz, quvvatingiz, davlatingiz qo'lingizdan ketadi dedi. Talashdi, ayrim kamonchilar tushib ketdi, ayrim kamonchilar qoldi. Parokanda bo'ldi. Musulmonlar juda ko'pchiligi o'lib ketdi. Yoki Handaq g'azotida, Ahzobda bir oy Madinani atrofini qamal qilib olgan Makka mushriklari va boshqa tarafdan kelganlar, ya'ni dushmanlarni qamal qilib oldi. Bir oy och, suvsiz, ovqatsiz qiynalib, kechalari sovuqlarda qiylanishdi. Va ana shu joyda sababini ham qilishdi. Bunaqa katta dushman o'rab qamal qilayotganda, bostirib kelayotganda qanday qilib himoya qilsak bo'ladi? Dedi. Payg'ambar alayhisalom o'rtaga qo'ydi shu masalani. Aytmadiki, men shunaqa bir duo qilaman, duoni bilaman, u duoni o'qisa Madinaga birov kira olmaydi degani yo'q. Maslahat so'radi. Biladiganlardan fikr so'radi. Salmon Forsiy mana tarixiy manbalarga, buni chuqur qanday qazish kerak? Otam o'tolmaydigan, inson ham o'tolmaydigan, faqatgina tushib, sekin tushib, narvon bilan boshqa bilan aqom bilan o'tayotganda, u bitta o'tayotganda qarshilik qila oladigan darajada chuqur, keng va uzun bo'lish kerak dedi. Sababini qildi va mana shu sababning oqibatida haqiqatda hikmat bilan ish qilgan.
Va sabr qilganligi uchun Alloh taoloning buyrug'iga ko'ra sabr qilganligi uchun Alloh taolo aynan keyin tabiiy hodisalar bilan ularga g'irin shamol, qattiq bo'ron kelib, chang to'zonni ichida yuraklariga xavf-xatar solib tarqatib yubordi. Alloh o'zining yordami bilan, jangsiz. Sababini qildimi? U Uhudda xato qildi, mag'lub bo'ldi qisman. Handakda sababini qildi. Yo biror bir jangda shunaqa yo tarixiy ma'lumot Payg'ambar alayhissalom hayotida yoki Qur'onda bormi? Hech narsa qilmagan, duoda qilgan, boy bo'lib ketgan payg'ambar. Duoda qilgan, g'alaba qozongan. Yo'q. Amalini, sababini, harakatini qilish kerak. Inson boy bo'lish uchun tijoratni o'rganish kerak, hisob-kitobni o'rganish kerak, iqtisodni o'rganish kerak, muomalani o'rganish kerak, halollikni o'rganish kerak. Har tomonlama izlanish kerak, ilmini olish kerak. Uy qurish uchun ham, boshqa bo'lish uchun ham. Mana shu Qur'ondagi formula yo'q. Musulmonlarda tushunchasida yo'q. Duoga o'ylaganlar ham shunaqa avjida, e'tiqod ham bir mavhum. Taqdir deydi. Taqdir haqida savol bersangiz, savol berish gunoh degan javob bilan yopib qo'yadi. Nimaga javob bera olmaydi? Oxiriga bora olmaydi. Chunki mavhum darajaga olib kelib qo'yishganda. Qur'oni Karimdagi ayrim so'zlarni noto'g'ri tarjima qilish oqibatida shu chuqurga tushib qolishgan chiqolmaydi. Rahmat. Domla, O'labi. kecha hozir Rahmatulloh akam aytayotgan Qur'onni tushunishga hayotiy bo'lgan narsa. Qoriya qiz Qur'onni xatm qilishda aytib turadi. Qur'onni yodlagan. Endi eri javob bergan, halog'ini aytgan. Xullas 2-3 bo'lib qoldi, 3 ta bo'lib qoldi deyishib, nima qilsa keyin mana Taloq surasini o'qinglar. Sen o'qiganman. Keyin ma'nosini o'qisa, deb qolyapti-da, o'shini tushunib turib, oila tiklanib ketyapti. Hali o'qigan oyatlarni faqat arabcha o'qigan. Hozir Rahmatulloh akam mana shu Fransiyada, Yevropadagi boshqa joydagilar o'zini tilida tushunib o'qidi. Keyin ular islomni qabul qilyapti degan nimasiga hayotiy misol. Masalan, qiroati zo'r qilib arabcha qilib o'qib beradigan inson ichidagi ma'noni bilmaganidan hayotida tupikda qanday yechim bor degan joyiga tarjimasini o'qisa yechim topilyapti. Ma'nosini. Alhamdulillah. 100% shu narsa mana oyat turibdi. Mana Taloq surasini o'qisin, birdan Niso surasida o'sha jahl ustida yo bo'lmasam bittasi nimasi bo'lmas ekan, bittasi hisob emas, ikkinchisi mana bu yog'i tushmagan bo'lar ekan. Hozir endi vaqti bunaqa ekan. Deb hali o'z oyatlarni ma'nolarini mana o'qib chiqing bersangiz, haligini o'qib turib indamasdan bo'ldi deb turib yarashib ketdi. Oila tiklandi. Bunaqa endi bizda aksincha u arabchasini o'qib, ma'nosini tushunmayotgan. Aslida u siz aytgandek hikmatini tushunib, ma'nosiga yetib o'qisa, u umuman butunlay boshqa olamga kirib keladi, xudo xolasa.